Murojaat va yechim o'rganish va tahlil dasturimizga tushayotgan murojaatlarning mazmuni turlicha. Olis manzillardan umid bilan qilinayotgan aholi murojaatlari esa vakolat doirasida ijodiy guruhimiz hamda joylardagi vakillarimiz tomonidan o'rganilmoqda. To'g'ri aytasiz, qarovsiz yerni obod qilaman, bog' yarataman degan insonni qo'llab-quvvatlash bir chetda qolib, hattoki o'z vazifasini ham bajarishni paysalga solayotgan mutasaddilar afsuski bor. Surxondaryoning Deno tumanida istiqomat qiluvchi yurtdoshimizdan kelgan murojaat bo'yicha tayyorlangan lavhaga e'tibor qaratamiz. Deno tumani Dunyotepa mahallasida yashovchi Aҳмад Namozov ham boshlayotgan ishini jonlantirishda qator muammolarga duch kelayotganini aytib, dasturimizga murojaat qilgan. Murojaat mazmuni esa shunday. Fermer xo'jaligi tashkil etdi. Bog'dorchilik fermer xo'jaligi hozirda mana ko'cha tekkanman. Yonimizdan qo'shni Oltinsoy, Sho'rchi, Deno tumanining katta kanali o'tgan. Bu kanal bo'lgan. Hozirda zabr deyiladi, mayli. Menga shu kanalni qazib bersa bo'ldi, 100 metr joy. Viloyatga murojaat qildim, qazib beramiz dedi. Texnika ajratgan, lekin tumandagilar haligacha befarq. Demak, tasvirda ko'rib turganingizdek, ushbu tashlandiq o'zlashtirilmagan. Shu vaqtga qadar chiqindilar uyumidan iborat bo'lgan yerlardan fuqaro o'z mehnati evaziga bog'dorchilik xo'jaligini tashkil etmoqchi. Xo'sh, bu yerdan bog' yaratib hosil olishning imkoniyati qancha aslida? Mutaxassislarning xulosasi olinganmi? Bog' yaratishdek ezgu ishga bel bog'lagan fuqaroning mehnati samarasiz qolmaydimi? Viloyatdan keldi, tuproqshunoslik bo'limidan keldi. Bu tuproq unumdorligi yaxshi. Ular ishonch bildirdi. Hali biz shartnoma ham qildik. Ko'chat yetishtirish bo'yicha hozir tajribaga har xil ko'chat ekdik. Fuqaro talab qilayotgan ushbu manzildagi zovurlar oxirgi marta qachon tozalangan ekan? Aslida bu kabi kanal va zovurlar qancha vaqtda tozalanib turiladi? Qolaversa, Aҳмад Namozga tegishli kontr etagidagi qismning o'zini tozalash muammoga yechim bo'la oladimi? Mutaxassisga yuzlanamiz. 2021 yil dasturimizda 70 km qazishga qo'yilgan loyihaga yana qo'shimcha sifatida 51 km qo'yilgan. Shu loyiha bo'yicha hozir qazishlar boshlangan. Tez kunlar ichida shu murojaatchini joyi ham qazib berishga harakat qilamiz. Oxirgi yili 2017 yil qazilgan. Har 5 yilda qazilish kerak o'zi kollektorlar. 950 metr chiqadi. 950 metr kollektorimizni tozalash uchun 3 kun yetarli. Biz murojaatda keltirilgan masalani vakolatimiz doirasida o'rgandik. Demak, ma'lum qilingandek, tez fursatda bu zovurlar to'liqligicha tozalanadi va o'ylaymizki, fuqaro Aҳмад Namozov ham Ahmadboy bog'dorchilik fermer xo'jaligini jonlantirishda eng katta muammosi bo'lgan bu masalaga bosh qotirmasdan yangi kelgan ko'chatlar parvarishiga bemalol vaqt ajratadi. Muhimi, fuqaro muammosi o'rganilyapti. Malohat Mingliqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo, Yoshlar.